ancha tanilgan, YouTube'ga shu kanallar orqali kirib kelgan. Hozirda Mo'min Alizoda Muhammedova yodingizda bo'lsa kerak. Ha, ko'ldi. Olib bir siyonga video qilganmiz. Ulari? Ha, xuddi men o'sha paytlari borib ularni intervyusida ham qatnashganman. Ha, intervyu olgansiz. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan Nodirbek, sizlar Turist UZ TV kanalida, sizlar aziz do'stlar, sizlarni yangi videoda ko'rib turganimdan xursandman. Do'stlar, hozir intervyu video olamiz. Ya'ni bir akamiz bilan intervyu qilamiz. Bu akamiz ham bloger. Hozir mana shu yerda chiroyli bir suhbat qilamiz. Assalomu alaykum Mo'min aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ijodlardan charchamasdan yuribsizmi? Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz durustmi? Xudoga shukr, rahmat. Assalomu alaykum aka, kechirasizlar. Do'stlar, bu yerda hozir Mo'min akani Instagram'a chiqadi, bu yog'ida meniki chiqadi. O'tishlaringiz mumkin. Xullas, boshladik intervyuni. Mo'min aka, siz Texnoolam kanalida qachondan ijodingizni boshladingiz? Birinchi savolni beray sizga. Birinchi kanalimni nomi Xato TV edi, buni hamma biladi. Chunki 60 ming obunachi yo'qimcha Xato TV nomi bilan tanilganman. Endi u paytda ye odamlar balkim hozir YouTube'da tomosha qilayotgandir. Chunki YouTube'da auditoriya yangilanadi, balkim meni tanimaydigan insonlar bo'lsa kerak. Men ismim Mo'minjon, Tojikistondanman. Blogerlikni 2016 yildan boshlab kelyapsiz. 2016 yil boshlaganman. Shunaqa gaplar. 2016-yil Texnoolam kanali ochilgan edi. Ochilgan. Keyin Xato TV kanalini. Shu Xato TV Texnoolam. Ha, tushunarli, tushunarli. Siz menimcha kanalingizda 1 yil bo'ldi sotganingizga, menimcha. Kanalimni sotganimga fevralda 25-lariga 1 yil bo'ladi. 1 yil bo'ladi to'liq. Sababi aytib o'tishim kerak, moddiy tomonlarga qiynalgan edim, shu sababli sotib yuborgandim. To'g'riroq. Aziz do'stlar, Mo'min akam Texnoolam kanali bilan ancha tanilgan, YouTube'ga shu kanallar orqali kirib kelgan. Hozirda Mo'min Ali kanali bilan ijodingizni boshlab kelyapsiz. Avval shu Xato TV nomida edi. 60 mingdan so'ng keyin kanalimga bir yo'nalish topish uchun texnika haqida ma'lumot beraman deb Texnoolam qo'ydim. Lekin Texnoolam kanali ham shu 146 ming bo'lgandan keyin kanalni sotib yuborishim o'sha paytlarda kallamga kelmagan. Biz o'zingizda sotish niyat bo'lmagan, unaqa niyatingiz bo'lmagan. Sotish niyatim bo'lmagan. Yana bir savolim, YouTube knopka qoldi bizda. Ha, to'g'ri. Hozir shu savolni bermoqchi edim. YouTube knopkasini siz qachon olgansiz? YouTube knopkasini men shu yanvar oylarida olganman. Yanvar oyida olgandim. Shahzoda Muhammedova yodingizda bo'lsa kerak. Shu knopkani olib bir siyonga video qilganmiz. Yodingizda bo'lsa kerak. Ko'rganidan bu videoni Shahzoda Muhammedova o'sha videoni chiqargan vaqtlaringizni ham ko'rganman. Hozir bu menimcha Mo'min Ali kanalida ham bor bu Shahzoda Muhammedova bilan, ya'ni turmush o'rtog'larini videolari. Ha, xuddi men o'sha paytlari borib ularni intervyusida ham qatnashganman. Ha, intervyu olgansiz. Kim edi ismi? Jasur Hamrayev degan bir jurnalist. To'g'ri, to'g'ri. YouTube blogeri bor. O'sha inson intervyu qilganda men ham borib qatnashgan edim. Shunaqa. Hozirda ijodingiz to'liq endi Mo'min Ali kanali bilan. Ha, hozirda Mo'min Ali kanalida ish faoliyatini olib boryapman. Harakat qilaman YouTube'ga yaxshi yondashishga, sifatli videorolik chiqarishga. O'zi bilaman, sifatsiz videorolik chiqaryapman, chunki o'zim ancha yildan beri YouTube'da shug'ullanyapman. Bilaman, videoroliklarim hozirda kimlar uchundir umuman foydasi yo'qdir, lekin harakat qilyapman. Sizlar uchun bir yaxshi kontent tayyorlab, xudo xohlasa tez kunda taqdim etamiz, inshaalloh. Men sizni YouTube'da gidete 1.5 yil oldin kuzatib borardim. Ha, 1 yil oldin desak ham bo'lardi. Men Texnoolam, Xato TV kanallaringizni kuzatib borardim. Siz kanalingizni sotgandan keyin o'zi YouTube'dan ozgina chetlashdingiz, tark etdingiz YouTube'da. Siz menimcha chiqmas o'yladimki, menimcha chiqmaysiz YouTube'ga. Endi bas qildi bu bola deb o'ylagan edim. Lekin YouTube'ga yana qaytib keldingiz. O'zingizda ham shunaqa fikrlar bo'lgan edi menimcha YouTube'ni tark etish. Ha, YouTube vaqtincha tark etaman dedi. Umuman tark etmayman, vaqtincha tark etaman deb kanalni shu sotgan edim.
qiynalib qolgan paytda. Lekin bir tarkib etmoqchi ham bo'ldim. YouTube'dan olgan knopkam shu uyda turibdi, uni ko'p videoligimda ko'rib shu qaror qildim YouTube'ni rivojlantirishga yangi kanal. Xudo xohlasa bu kanalimizga ham Serebrenni knopka, xudo xohlasa o'ylaymanki 2020-yilda qo'lga kiritamiz. Niyat qilib qo'ydim. Endi bu yog'i xudo xohlasa. Inshaalloh bo'ladi aka. Bu yog'i endi harakatda faqat ijod bilan bo'lsangiz bu yog'iga hammasi inshaalloh bo'ladi. Endi hozir Mo'min Ali kanalida siyosatga oid videoroliklar qo'ysam, prosmotr olaman bilaman-u, lekin ulardan ozgina chetlashgan holda sizlar uchun bir qiziqarli bo'lgan videorolik olish niyatidaman. Shunaqa gaplar aziz do'stlar. Xudo xohlasa biz bilan bo'ling, zerikmaysiz. Aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, hozir Mo'min akamizdan intervyuni oldik. Ha, yana bir narsa, kanallarini opisaniyada qoldiraman yoki kommentariyada qoldirishim mumkin. Sen to'g'ri bizda Mo'min akada bor podpisik, hali bizda yo'q obunachi. Uncha ko'p yiqqanimiz yo'q. Xudo xohlasa inshaalloh bu yog'iga endi obunachi yig'ishga harakat qilamiz. Savollaringiz bo'lsa yozib qoldiring. To'g'riroq ko'chada olyapmiz chunki uchrashib qoldik bugun. Men ham Yandex.ed'da ishlayman, bir ham Yandex.ed'da ishlaydi. To'g'ri. Shunaqa gaplar. Xudo xohlasa aziz do'stlar, keyingirolikda ko'rishguncha. Marhamat, gapiring. Aziz do'stlar, sog'-salomat bo'ling, keyingi videolarda ko'rishguncha. Paka deb qolamiz. Xayr, ko'cha sog' aziz do'stlar. Chao. Shuning uchun uzr.